assalomu alaykum aziz suhbatdoshim zenis ahmedovaman va nevroz haqidagi bilimlaringiz asosida davolash uchun qadam qo'yayotgan ushbu nevrozdan chiqish uchun 30 kun kundaligini 8 kun ikkinchi qismi nimaga ikkinchi qismda oldik sababi 1 -nch, 8 sakkizinchi kunda sizda yomon xotiralar bormi -ma, degan mavzuni 1 qismida sizga diagnoz qo'ydik va bu mana shu vahima qo'rquv xavotir kitobi asosida nevrozdan chiqish uchun o'ttiz kun kundaligi yozildi kundalikni sakkizinchi kun ikkinchi qismi va bu qism nevrozni rivojlanish bosqichlari deb ataladi mana qarang biz oldingi safar aytdikki demak onani vujudida bola bir xil bola baxt garmonini shimib yeb hazm qilib yashaydi bir xil bola esa qo'rquv garmonini hazm qilib yeb yashaydi mana aytaylik ona onaning vujudida farzand paydo bo'ldi onaning vujudidagi mana shu farzand yoki qo'rquv garmonlari bilan yoki xursandchilik garmonlari bilan to'yindi agar qo'rquv garmonlari bilan to'yinsa bola uni suyagi nevrotik nevrozlarni nerv hujayrasi ko'proq bo'lib shakllanadi deydi chet el olimlari kimda baxt garmoni ko'proq bo'lsa uning suyagi onasini qornidayoq boshqacharoq bo'lib shakllanadi deydi chet el olimlari aytaylik demak bola mana onani qornida mana shunday paydo bo'ldi va endi bola tug'ildi tug'ilgan bolaga ikki xil munosabat bo'ladi bittasi sog'lom munosabat mana ikkinchisi kasal munosabat mana chaqaloq bu hali bu hali chaqaloq mana shu chaqaloqga kasal ke, munosabat qilyapti ona mana shu kasal munosabat ham ikki xil depressiv sen menga kerak emassan o'zim ham kerak emasman yoki qo'rqituvchi qo'rquvchi va qo'rqituvchi munosabat ya'ni chaqaloq tug'ildi hali hech narsani bilmaydi dunyoda lekin onasi unga mundoq qarab qaragisi ham kelmasdan depressiv munosabat qilyapti yoki voy voy tiqilib qoldi voy qaranglar bola nimani eshitib katta bo'lyapti hali 1 oylik bola bola qo'rqinch ovozini his qilib katta bo'lyapti endi qo'rquvchi ovozdan keyin bolani tanasi qotadi chunki ona shunda olib qo'rqib e, qorni e, e, kelmayapti deb yig'lab hali e, birdaniga jazavaga tutib yoki e, meni sutim kemayapti deb bolaga qarab asabiylashib ko'kragini e, e, yomon ko'rib bolaga munosabat bi qilyapti ya'ni qo'rquvchi va qo'rqituvchi depressiv yesang ham yemasang ham manga baribir yig'lasang e'tibor bermayman depressiv va qo'rqituvchi demak onani bola tug'ilgandan keyingi birinchi reaksiyasi bolani yoki nevrotik tarbiyaga yoki sog'lom tarbiyaga yoki depressiv tarbiyaga mubtalo bo'lishiga olib kelar ekan nevroz borligi ko'p xavotir borligidan dalolat beradi xavotir esa tinchlanishni talab qiladigan holatdir xavotir nevrozning ilk belgisidir nevrozning og'ir yengili emas uning sizning hayotingizga qanchalik singib ketganligi bilan baholanadi qanchalik uzoq kutgan davom etgan nevroz bo'lsa uni yo'qotishga shunchalik kuch sabr ishlatishingizga to'g'ri keladi nevroz o'z o'zidan bitta stressdan keyin paydo bo'lib qolavermaydi quyidagi nevroz kasalligi paydo bo'lish bosqichlari haqida ma'lumot beramiz nevrozning birinchi bosqichi yuqorida aytib o'tganimdek nevrotik tarbiya bosqichi har bir inson hayot yo'lida o'zini tarbiyasini eslaydi xursand bo'lishni o'rgatadigan tarbiya xushchaqchaq tarbiya bu sog'lom tarbiya hisoblanadi xursand bo'lishni o'rgatadigan tarbiya insonni sog'lom dunyoga qarashiga sabab bo'ladi xafa ha bo'lishni o'rgatadigan tarbiya ham mavjud bo'lib bu tarbiya asosi ota va onaning bola va oilaning o'rtasida xafa bo'lishlardan qo'rqitishlardan depressiv qarashlardan janjalli qarashlardan iborat mening gapim ba'zi bar ota onalarga yoqmasligi mumkin lekin dalil va isboti hamda tahlili bilan sizga yetkazishga harakat qilaman qo'rqituvchi ota ona qo'rqoq bolani tarbiya qilib qo'yishadi qo'rqmaslikni o'rgatuvchi ota ona qo'rqmaydigan farzand katta qilishadi negadir farzandimiz qo'rqoq bo'lib qolgan deya psixologga murojaat qilgan ota onani tahlil qilsak bu ota onalar farzandlarini urishmagan va kaltaklashmagan ham ammo har so'zda qo'y yiqilib ketasan qilmagin bolajonim sanga og'irlik qiladi deya qo'rqituvchi mehribonlik qilishgan urib kaltaklangan bola mehr bilan qo'rqitilgan bolani ikkalasi ikki xil ular uyalchang qo'rqoq bo'lishi mumkin ikkinchi tur qo'rqituvchi nevrotik tarbiya esa qo'rqish bilan birga agressiya qo'rqqan oldin musht ko'tarar kabi holat ro'y beradi nevrotik tarbiya bor uyda qo'rqituvchi ota ona o'z farzandiga biron narsa bo'lishidan u eplay olmasligidan unga dushman bo'luvchi ehtimolli do'stlardan ustozlardan ham himoya qilib katta qiladi sani aldab qo'ymasin ustozing boshqaga yaxshi baho berib sanga yaxshi baho bermasa manga aytgin Uh, seni uh, men himoya qilaman sen ojizsan o'zingni himoya qilolmaysan dunyodan qo'rq dunyoda juda yam ko'p yolg'onchilar bor judayam ko'p sandan foydalanuvchilar bor demak bolani dunyo yomonligi ya'ni dunyoga chiqsa nevroz kasalligi paydo bo'lishi ya'ni dunyoga kuchi yetmasligiga tayyorlaydi ota ona nevrotik tarbiyaning bu turida bolani kuchsizlikda ayblab kaltaklab ham turiladi birinchi tur tarbiya olgan farzand katta bo'lganda xavotirlanaveradigan shubha gumonga boraveradigan tez qaror chiqarmaydigan ikkilanuvchi va mustaqil fikrga ega emas bo'lib voyaga yetadi bunday odamlar katta bo'lganlarida o'z ishiga o'z kasbiga o'z maqsadiga va unga yoqadigan baxtiga ham ega bo'la olmay qiynalishadi doimo o'zlariga va o'zgalarga bo'lgan ishonchliklari hayotda biror yutuqqa erishishga kuch g'ayrat shijoat qat'iyat bermaydi nevrotik tarbiyaga ega insonlar qirq yoshda ham o'z ota onasidan qarab ish qilgin ko'zingga qaragin sendan foydalanib qolishmasin degan tavsiyalarni eshitishadi nevrotik tarbiyaning agressiv aktiv agressiv turida bunday bolalar hatto ota onalariga ham rahm qilmaydigan insonlar bo'lib yetishshi mumkin haddan ortiq o'zlariga bo'lgan ishonchlari eplay olmaydigan kattalar katta ishlarga qo'l urish ga va buni oqibatida katta katta kredit katta katta uh, g'urbatxona ish boru halovat yo'q baxt boru bax uh, huzur yo'q holatiga tushib qolishadi bunday odamlar qirq yoshlarida ham ota onasiga aqling yetmaydi qo'ysalaringchi deb baland baqiradigan odamga ham aylanib qolishi mumkin sizning bolaligingizda bunday nevrotik tarbiya bo'lganmi bu savolim og'ir og'ir ammo qachonki nevrozni tahlil qilish uchun shu narsani tan olib u narsadan voz kechib o'zingizni qayta tarbiyalash etapiga o'tasiz ekan siz nevrozdan qutulasiz nevrotik tarbiyaning ikki turi mavjud passiv agressiyali nevrotik tarbiya nolib qo'rqitib xavotirlanish simptomi birinchi o'rinda turadigan depressiyani nevrozni qo'rquvlarni shakllantiradi bolaligingizni eslang sizda nolib qo'rqitib tarbiya qilingan qaysi gaplar esingizda qolgan ikkinchi aktiv agressiyali nevrotik tarbiya kaltaklab qo'rqitish vahima qo'rquv simptomlari bor nevrozni shakllantirish ehtimoli bor bolaligingizni eslang sizda shunday holatlar bo'lganmi judayam qattiq kaltak yeyishingiz qolib ketishingiz sizni tashandiq holatga tushishlaringiz xo'rlashlariz bo'lganmi farzandning farzandning tarbiyalanish davrida farzandda hali nevroz paydo bo'lmaydi ammo bolalar fobiyasi rivojlanishi mumkin passiv agressiyali nevrotik tarbiya ko'rgan bola o'z mustaqil fikrini ayta olmay qiynaladi chunki mustaqil fikriga ishonmay xavotirlanib o'ziga ishonmaydi kelajakda xavotirlanuvchi xavotir buzilishi nevro'zi nevroz rivojlanishini ehtimolni paydo qiladi aktiv agressiya nevrotik tarbiya ko'rgan bola noto'g'ri fikr bo'lsa ham o'zinikini ma'qullashlari uchun kurashib boshqalar bilan janjallashaveradi o'zingizni eslang adolat bo'lishi uchun jahliz chiqib ketib betiga to'g'ri gapirib olib o'zizni qiynoqlarga solib urib yiqitgan holatiniz bo'lganmi bunday bolalarda o'zgalar bilan chiqishish kelishish ularning ham mustaqil fikrlarini inobatga olish ko'nikmalari shakllanmagan bo'ladi faqat kuch bilan o'z fikrini to'g'riligini isbotlashga umrini sarflash holati ro'y beradi kelajakda bunday insonlarda hammada emas vahima va qo'rquv nevrozi paydo bo'lishi ehtimoli bor tavsiya nima tavsiya nevrotik tarbiya olgan insonlar bilan ishlagan psixoterapevt bolalikdan qolgan xafa bo'lishlar ota onasining tarbiyasidan qolgan qo'rquvlar xo'rlash sahnalari qiynalish xotiralarini unutib o'zi uchun tahliliy xulosa qilishi kerak buni har doim ham qila olmaydi shuning uchun psixoterapevt bilan birga psixoterapiya va emdr terapiya ya'ni emonreprosessing terapiyasi hamda emotsional obraz terapiyasi tana psixoterapiyasi vilgerim rayx bo'yicha ishlasak biz sizni neyrolingvistik programmlashtirish metodi bilan yangi programmalarni sizni ishtirokingizda sizni xohishingizda sizni oldingizga maqsad qo'yishingizda paydo qilib bersak albatta nevrotik tarbiya orqada qolib o'zingiz paydo qilgan sxema bo'yicha sog'lom fikrlab sog'lom yashashni boshlaysiz siz esa bolaligingizni eslaganingizda psixologik jarohatlarni yerto'lada qamalib qolish kuchi yetmagan og'riqlarni ko'tarish ovqatsiz och qolish kaltak og'riqlari onani bolani ko'z o'rnida otasi tarafidan birlar tarafidan xo'rlanishi kabi holatlarni xotirangizdan uloqtirish kerak bo'ladi buning uchun o'sha emotsional obraz terapiyasi sizdi miyangizda qolgan emotsional hissiy qiyofalar xo'rlanish qiyofasi yig'lash qiyofasi uyalish qiyofasi ochlik qiyofasi kabi qiyofalarni e, emdr metodi bilan o'chirib yangi qiyofa paydo qilib yangi o'zlik e, paydo qilish uchun ishlab beramiz siz esa o'zingiz ishlashga harakat qilib ko'ring va nevroz e, rivojlanishining ikkinchi bosqichiga o'tamiz nevroz rivojlanishining ikkinchi bosqichi psixologik jarohat holati stress nevrotik tarbiya olgan insonlarni tez jarohatlab qo'yadi chunki nevrotik tarbiya ko'rgan insonlar stress payti o'zlarini to'g'ri tuta olishmaydi birinchi tip odamlar kichik stressni ham bo'rtirib fikrlaydilar va hali biror yomon voqea bo'lmasligidan oldin yengilib olishadi ikkinchi tur odamlar stress payti o'zini himoya qilish o'rniga og'ir vaziyatni o'ziga otib qurbon bo'lib olishadi va kuchlari halovatga baxtga emas hayotda faqat va faqat kurashishga ketib qoladi birinchi tur odamlarning hayotdan jarohat olishi aldash aldanish tuhmat o'zini himoya qilolmaslik xafa bo'lish ko'ngil sinishi kechirolmaslik chidash kabi holatlar bilan bo'lsa ikkinchi tur odamlarda o'zini tiyolmaslik ko'p dushmanlar orttirish ko'p ishlash ko'p mas'uliyat olish kerak emas ishlarga qo'l urib qonuniy noto'g'ri ishlar qilib qo'yish kabilar bo'lishi mumkin nevroz panika atakalar xavotir sindromi depressiyalarga olib keluvchi psixologik stress va jarohatlarni sanab o'tamiz yaqinlarini yaqinlaringizni yo'qotish bo'lganmi avariya holatiga tushish va unuta olmaslik bo'lganmi kuchli tayziq erdan ajrashish xotin xiyonati kasal bo'lganda yordam berishmaganlari bo'lganmi qon bosimi ko'tarilganda birdaniga panika panika atakalar bo'lganmi qon tomiriga dori yuborilganda allergiya bo'lib o'tishdan keyin panik ataka va qo'rquv bo'lganmi qo'lizda birov jon berishi yoki o'lim holatini ko'rish yoki osish holatlarini ko'rish bo'lganmi video ıı, kinolar ichida shunaqa Ə, dini ma'ruzalar diniy ma'lumotlar oqibatida sizni qo'rqitish bo'lganmi farzand yo'qotishi yo'qolib qolish ishsiz bo'lish chorasiz qolish oiladan uzoq oiladagi uzoq davom et etgan stresslar va psixologik travmalar ishsizlik pulsizlik kabi holatlarda siz psixologik travmalar olganmisiz tavsiya psixoterapevt sizdagi psi psixoterai psixoterapevt sizdagi psixoravatik holatni aniqlashi va xotirangizdan o'chirish berishi kerak bo'ladi mana shu kitobni asosida shu o'zizni qo'lingizdan kelguncha qilishga yordam beramiz nevroz rivojlanishining 3 bosqichi nevrotik reaksiyalarni paydo bo'lishi bu bosqich inson hayotida bo'lib o'tadigan va bo'lib o'tgan stresslarga yechim kerak degan maqsad bilan qaray olmaydi stresslarga nevrotik reaksiyalar bilan qarashadi meni bir narsa qilib qo'yishadi bular dushmanlarim meni ado qilishadi kabi stresslarni maqsadga emas azaga aylantirishadi mana shu qarashni nevrotik reaksiya deb ataymiz ya'ni hayotida stressi bor inson ulardan to'yib ketib kasallikka depressiyaga hech narsa kerak bo'lmay qolishga hayotdan ma'no topmaslikka diqqatini qaratadi go'yo stress ko'p lekin bu inson stress o'rniga boshqa holatga diqqatini qaratmoqda bu ham bo'lsa uning o'zi va tanasidagi qo'rquv vahima miyasidagi tushkun kayfiyat hayotdan zavq olmaslikdir shu joydan nevroz boshlanadi tushundingiza ya'ni bola tug'ildi yoki ona depressiya berilib bolaga qaramadi yoki bolani qo'rqitishni işte boshladi keyin bola katta bo'lyapti bola urilyapti qo'rqitilganda depressivda bola tashlandiq holatga kelyapti kerak emassande undan keyin depressiv va qo'rqituvchi tarbiya asosida nevrotik reaksiyalar ya'ni hayotdagi voqea hodisaga nevroz bilan qarashlar boshlanadi bu meni aldayapti bu meni xafa qildi buni eplolmayman buni aldamoqchi degan Äh... miyadagi fikrlar asosida hayotidagi äh... yaxshi va yomon insonlar bilan äh... kelisha olish yoki ularni tazig'ini qabul qilmaslikni o'rniga xafa bo'lish berilish azoblanish urushib ketish kechasi yig'lash o'ziga azob berish holati bo'lyapti agar sog'lom odam bo'lganda o'ziga olmasdi nevrotik tarbiya olgan odam bo'lganli uchun o'ziga oladida kechasi yig'lab chiqadi xo'rlanadi yig'laydi birovga aytib beradi uydan qochmoqchi bo'ladi u odam jazolamoqchi bo'ladi alam qiladi qarg'iydi kechasi reja tuzib chiqadi nima qilish kerakligini kutadi nimaga mani bunaqa holatga tushirdi deb va oxir oqibat nevroz rivojlanishiga olib keladi mana shu nevroz rivojlanishini belgilarini eshiting siz o'zizga rahm qilyapsiz musibatlaringizga anuvi aybdor deyapsiz e to'g'ri anuva aybdor lekin qabul qilishchi u sizni san iplos san odam emassan desa siz uni qabul qilib qo'yayotganizchi shunaqa dedi meni deb yetti soat yig'layotganingizchi mana shu nevrotik reaksiya hisoblanadi agar aytaveradi hayoliga kelib de. de, qolibdi desangiz sizga ta'sir qilmasedi siz o'sha jarohatni olmagan bo'lardingiz dushmanlar ko'pligidan aziyat chekishingiz bormi dushmanim ko'p deyapsizmi sizda nevroz rivojlanyapti siz haqigizda gapirishdan qo'rqasizmi sizda nevroz rivojlanyapti sizga yomonlik qilishlarini kutib yashayapsizmi sizda nevroz rivojlanyapti kechira olmasdan qarg'ash baddo qilish bormi sizda nevroz rivojlanmoqda ularga yomon bo'lishini istayapsizmi sizda nevroz rivojlanyapti nima tavsiya beramiz sizni baxtli qiladigan va kelajagingizga sog'ligingizga oilangizga foydasi bo'lgan ishlarni qoldirib kerak emaslardan voz kechib aytishingiz keldi nevrozning ushbu bosqichida odamlar neyropatoloda yuradi kardiologda yuradi endi endokrinologda yuradi hali psixoterapevtga bormaydi chunki boshi og'riydi hali qochib ketish uchun psixosomatik holatlar paydo qoladi oshqozonim og'riydi deb yotib oladi haqiqatdan oshqozondan qon ketib qoladi haqiqatdan nafas siqadi haqiqatdan toshmalar toshib ketadi haqiqatdan ko'p kasal bo'lishni boshlaydi haqiqatdan давленияsi tushib ketadi haqiqatdan скорый keladi uyga lekin bu qochish shularga mani rasvo qilding degan gapni kasallik bilan aytish etapi boshlanadi endi rahm qilinglar menga deydi kasal bo'lsam ham rahm qilmayapsizlarmi deydi bu nevrozga chuqurlashib kirib ketish belgisi nevrozning nevroz rivojlanishini to'rtinchi bosqichi nevrotik simptom paydo bo'lish bosqichi nevrozning psixologik va fiziologik simptomlari paydo bo'lgan palla boshlanadi psixologik simptomlar qo'rquv xavotir jahl kayfiyatsizlik hayotdan qoniqmaslik zavq ololmaslik jismga bog'liq simptomlar bosh og'rig'i uyqusizlik kuchsizlik mushaklarda og'riqlar ekstrastaiyalar yurak siqilishlari ko'p shamollashlar ichak buzilishlari semizlik organizmingiz sizga to'g'ri yo'l bilan sog'lom hayotga qaytishni tushuntira olmagandan keyin qo'rqituvchi yo'llar bilan sizni tushuntiryapti siz manga organizm nima deyapti demayapsizda organizmimni ular rasvo qildi deyapsiz birdaniga qon bosimining ko'tarilib ketishi ovqat hazm qilishlardagi muammolar ichkilikka berilish dam olish uchun ichish sigaret chekishni ko'paytirish kabilar boshlanadi qanday nevrotik simptomlar bosh og'rig'i uyqusizlik kuchsizlik mushakdagi og'riqlar ko'p shamollash qon bosimi ichak buzilishi semizlik ozg'inlik va boshqalar paydo bo'ladi xulosa qiling qaysilar sizda bor bu kasallik emas endi tushuning bu qochish nevrozdan chiqish uchun siz ularga boshqa yo'l bilan ko'rsatyapsiz sizni rasvo qilgan. lekin o'zingiz rasvo uh, qilib qo'ydingiz o'zingizga uh, olib ilojingiz yo'q edi siz nevrotik tarbiya ko'rganingiz uchun shu narsalarga olib o'rgangansiz man sizni tushunaman lekin chiqib ketishni ham tushunishimiz kerak nevroz rivojlanishini beshinchi bosqichi ikkilamchi foyda beruvchi simptomlar yuqoridagi tushuntirishlardan ko'rinib turibdiki depressiya ham nevroz ham inson uchun kerak bo'lgan holat agar inson hayoti avvalgidek davom ettiradigan bo'lsa na jism na ruhiyat bu holatni ko'tar olmay qoladi shuning uchun charchagan ruhiyat dam so'raydi charchasangiz nima qilasiz uxlaysiz qorong'uxonaga kirasiz hech kim bezovta qilmasini so'raysiz oyog'im og'riyapti deysiz yurmaysiz shunday yechim topolmay chorasizlikka tushib qolgan fikrlar endi charchoqni chiqarish uchun dam olish so'raveradi so'raveradi uyquga kiraveradi olmaydi miya umuman hech narsani diqqatini jalb qilolmay qoladi xotira pasayadi musiqa shovqin odamlar ish oila do'styor ota ona ham yoqmay qoladi bu holatga tushgan odam yoki uyqusiz bo'lib qoladi yoki sutkalab uxlaydigan holatga kiradi hamma narsaga ki befarqlik paydo bo'ladi yillar davomida qurgan ishxonasi bankrotlikka uchrasa ham xotini janjal qilib ketib qolish bilan qo'rqitsa ham farzand o'qishga kirolmasa ham befarqlik paydo bo'ladi jinsiy hayot ham to'xtaydi go'yo puli boru xarajat qilishga orzu qolmaydi hissiyotlar muzlab qolganga o'xshaydi odamlarning yugur yugurlari bema'ni holat bo'lib qoladi hatto ibodatlarda ham qo'rquv yomon holatlarning kelishi yomon tasavvurlarning kelishi holati ham ro'y beradi hammada emas kasalmanu qo'yasizlarmi deya stressni o'ziga olmaslik boshlanadi shuning uchun bu kasallikning ikkilamchi foydasi borligini aytishadi psixologlar ikkilamchi foyda degani hayotdagi asosiy muammoni yechish uchun kasallikdan foydalanadi ya'ni yomon odamlardan hayotidagi erishmagan yutug'i qiynagan azob bergan eri xotini qaynonasi ukasi otasi unga va'da berib tashlab ketib qolgan go'yo o'lganlarni eslashdan to'xtab kasallikka o'tib oladi endi kasallik ikkilamchi foyda ikkilamchi foyda вторичный выгода deymiz ruschasiga ikkilamchi foyda ya'ni kasallikni tashla e? e? desang и o'zim kasal bo'libmanmi deydi tushunyapsizmi mana shu nevrozni og'ir ko'rinishi endi og'irroq kirdi endi u ikkilamchi foydasi bo'lgan kasalliklarni davolashning ham iloji bo'lmaydi chunki bu holatdagi odam tuzalsa yana avvalgi hayotiga qaytishi manisiz stressga uchrab o'zini bekorga qiynashiga to'g'ri keladi yangi munosabat paydo qilish o'rniga o'rta munosabat ko'nish va kasaldan tuzalsam yana qaytaman deb o'zini ishontirish osonroq bo'ladi lekin tuzalishdan darak bo'lmaydi sizda shunaqa holat bormi nevroz bilan birga qaysi kasalliklar sizda aniqladi chikago yettiligi bo'yicha yettita kasallik sanab beraman yurak ishemik kasalligi qon bosimi rak oldi va semizlik bu birinchi ikkinchi bronxial astma allergiyalar uchinchi oshqozon ichak kasalliklari to'rtinchi nospesifik yarali kalit ya'ni ich buzilishlari beshinchi neyrodermatitlar ya'ni terida ko'zda tuzalmaydigan yaralar paydo bo'lishi keyingisi zo'b ya'ni qalqonsimon bez muammolari va o'sha teridagi boyagi aytgan tuzalmaydigan holatlar mana shu chikago yettiligi deyiladi chicago yettiligi sizda aniqlagan bo'lsa bilingki siz, bilin siz nevrozni bir ko'rinishi bilan kasallangansiz va nevrozni o'sha sizdagi ko'rinishini yechib o'tish orqali bu kasalliklardan ham ushbu kasalliklardan ham chiqib ketish imkoni bor nima tavsiya beraman nima uchun ushbu fikrlarni o'qigan inson xulosa chiqarib nevrozdan qutula olmaydi chunki nevroz va depressiya oddiy kasallik emas insonlarni nevrozdan chiqishiga psixoterapevt ko'p ishlashi va psixologik hamda jismoniy kuchlar to'plab yana avvalgi emas yangi hayotga qadam qo'yishiga sog'lom fikrlashga o'rgatishi lozim bu xuddi doimo inglizcha gapirib yurgan insonga yaponga gapirishni o'rgatishga o'xshaydi yangi fikr yangicha sog'lomlik baxt etuvchi baxsh şey etuvchi hayot tartibi va ho hokazolarni psixoterapevt o'rgatib berishi kerak xulosa nima xulosa qildingiz hayotingizni mana shu kasalliklarga sarflanishiga qarab turolmaydigan bo'lsangiz qadam qo'ying nevrotik tarbiyadan nevrotik sxemalardan nevrotik kasallikka kirib ketishlardan panihiskiy atakalardan xavotirlar nevrozidan baxtsizlikdan zavqsizlikdan depressiyadan chiqishingiz uchun nevrotik depressiyalardan chiqishingiz uchun yagona bitta yo'l bor hammasini orqada qoldirish epla olasiz va nevrozning oltinchi bosqichi nevrotik rivojlanish bosqichi nevrozning og'ir va yengil turi aniqlanmaydi nevrozning yoshi Yani, qarab, Məsələn, bol, tüzalsə, qaladig, on, va sizdan o'g'irlangan umri bo'ladi ya'ni nevroz holatida qancha yurganinizga qarab nevrotik rivojlanishni aytib berishimiz mumkin masalan o'n yillar davomida nevroz bilan kasal bo'lib yurgan insonlar bor doim kasal bo'lgan bir joyi kasal tuzalsa boshqa joyida kasal bezovta qilgan insonlarning son sanog'i yo'q dunyoni kambag'al qiladigan tashxislardan biri nevroz va depressiyadir nima uchun nevroz dunyoni kambag'al qiladi deb aytishadi psixoterapevtlar chunki bu insonlarning topgan pullari kasalliklarini davolashga va oila byudjetini kasal qilishga qaratiladi miyangizni davolash kerak degan so'z nevroz bilan og'rigan odamlarga shunchalik yomon ta'sir qiladiki meni holimga tushganda bilardi dedingiz deyd meni holimga tushganda bilardiz deyishadi dey, dey. dey, dey, dey. sizda bu holat bormi nima tavsiya beramiz nevrozni finish etapi nevrozni rivojlanishining yettinchi bosqichi nevroz asoratlari bosqichi nevroz asoratlari psixogen depressiya hamda qaramlik alkogol qaramligi chekish o'yinga qaramlik qimor sevgiga qaramlik ijtimoiy dezadaptatsiya o'ziga xizmat ko'rsatolmaslik jismoniy distruktizatsiya samatogen kasalliklar qandli diabet ko'krak saratoni qon bosimi kardiologik o'zgarishlar paydo bo'lishi umuman olganda nevroz to'liq orqaga qaytadi faqatgina mana shu uh, chuqur finish bosqichida inson kirib ketganida orqaga qayta olmaydi chunki tanada haqiqatdan o'zgarishlar paydo bo'ladi aslida nevrozda o'zgarish bo'lmaydi chuqur bosqichida haqiqatdan tanadagi fiziologik o'zgarishlar paydo bo'lganda nevroz orqaga qaytish qiyin bo'ladi nevroz orqaga qaytuvchi protses faqat inson o'zining dunyoqarashlarini o'zgartirishi sog'lom fikrlashi o'zini baxtli qiladigan amallardan foyda va zavq olishi kerak bo'ladi bu xuddi bolani yurishiga o'xshaydi nevrozga duchor bo'lgan inson endi o'zini o'zi qayta tarbiya qilishi orqali nevro'zdan sog'lom hayotga qaytadi qayta tarbiyalashga psixoterapevt faqat yo'l ko'rsatib turadi xolos vahimadan chiqish faqat vahimali holatni yo'qotish emas buning uchun mana shu yettita bosqichda bo'lib bo o'tgan holatni har birini sog'lomlashtirish kerak kechirish kechish yangi sxema paydo qilish yangi o'zlik paydo qilish yangi munosabat paydo qilish o'ziga olmaslikni o'rganish o'zini haqqini talab qilishni o'rganish yo'q deyishni o'rganish nevroz asoratlari nevrozning nevrozdan foyda olish bosqichiga o'tganida jarohat paydo bo'ladi sakkizinchi darsimiz sizda yomon xotiralar bormi deb nevrozni yettita bosqichini sizga tushuntirib berar ekanman o'sha yomon xotiralarni nevroz rivojlanish bosqichlarini tushuntirib berar ekanmiz biz sizlarga hayotingizni sog'ligingizni zavqingizni depressiyadan chiqishingizni tiklashimiz uchun imkon bering bizaga qanaqa imkon murojaat qiling va tuzalaman deb murojaat qiling bilmadim sizlarga bog'liq desangiz tuzalolmaysiz siz tuzalishingiz kerak man ishonaman tuzala olasiz va sizda yomon xotiralar bormi deb nomlangan bu videomizni uchinchi qismini keyingi tasvirda tushunib olasiz